Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Ishlar bilan charchamay yuribsizmi? Rahmat, Xudoga shukur. Bitta savolim bor edi. Hozir Qani 481-chi eshitaman. topikka kerak. Shu so'zlarni yodlayapman, nimagadir so'z yodlashga vaqtim yetmayapti. Shunga nima qilishga hayronman. So'zlari hammasini yodlayman desam, vaqt yetmayapti, lekin boshqa ishlarni ham qilish kerak bo'ladi. Masalan, sigi yozish, boshqa boshqa. Shularga vaqt ajratsam, so'z yodlashga vaqt yetmayapti. Shunga qanaqa tavsiya berasiz? Avvalambor, so'z yodlamasangiz iloji yo'q. Majbur yodlashingiz kerak bo'ldi. Men dengiz narigi sohilga o'tishim kerak, suzishni bilmayman degan gapday bo'lyapti-da. Ya'ni suzishni bilmasangiz aniq nari sohilga o'ta olmaysiz. Bu degani so'z yodlamas ekansiz, topik yoki koreys tili deb natijaga erishish qiyin. Baribir bu uni asosida yotadigan narsa. Xo'p, endi so'z yodlashga shaxsan menda ham shundan fakt bo'lgan, ham ishlab, ham o'qishga majbur bo'lganman. Ayniqsa so'zda bu juda qulay. O'zingizga diktofon zapis yozib oling. Misol uchun, men diktofon zapis yozardimda o'zim kir so'zlarni ovozli xabar orqali yozardim. Misol uchun, Telegramda o'zingiz xat yozib bo'lgan joyda bora yoki kimgadir xat yozadigan joyga kirib turib, ovozli xabarda so'zlarni yozib chiqing shu yerga. Va shuni vaqtingiz bo'ldi deguncha eshitib yuring. Shaxsan men ham yo'l cho'lda ko'p audio kitob tinglab bor yuraman yoki vazifalarimni shunda eshitib yuraman. Va nechinchi darajaga ta'limlayapsiz? 1, 2, 3, 4. 4-chi daraja. 4-chi daraja bo'ladigan bo'lsa, kanalimizda bog'langan xabar bor. Kanalga qaytib kiringda. Shunda qilib nomini ostida bog'langan xabar degani turibdi, ko'rdingizmi? T.me Korean Language Safarjon tomonidagi D-da u yoq ko'rinmayapti. Ko'rdingizmi? Hozir yana bir bor ko'rsatib o'taman. Menimcha kanalga ham chiqqan bo'lsa kerak. Mana shu xabarni yo'qolib qoldi. Men bog'lab qo'ydim. Mana shu xabarga kirsangiz, so'zlar kanali bor. Topik so'zlar jamlanmasi degan kanal bor. Topolmasangiz shaxsiydan menga yozib qo'ying, men topib tashlab beraman. U yerda tayyor so'zlarni yozib, ovozli xabar orqali men o'zim ovozim bilan yozib chiqqanman. Shuni eshitib yursangiz ham, menimcha ancha yodingizga kirib qoladi. Ish qilish bilan birgalikda naushnik orqali eshitib yuring. Baribir iloji yo'q. Misol uchun, ishga borish keldi vaqtida ham so'zlar takrorlab kelsangiz bo'ladi. Chin dildan xohlasangiz, ilojini topasiz so'z yodlagan va lekin men so'z yodlamasdan turib biror-bir usulni ko'rsata olmayman. Mana bunday qilsangiz bo'ladi dedi. Baribir yodlash kerak. Xo'p, katta rahmat. Boyagi so'zlar, to'rt so'zlar kanalini topa olmasangiz, menga yozing, shaxsiydan tashlab beraman. Shuni bo'shatingiz bo'ldi degancha eshitib, har kuni ko'z tashlab chiqsangiz bo'ladi. Asli ruslarda bitta zo'r maqol bor. Когда хочешь, тогда сможешь deydi. Qachonki xohlasang, imkonini topasan deydi. Chin dildan xohlasangiz, nimalarnidir vaqtidan kamaytirib, imkoni bor. Faqat hozir xayolingizda qanday qilib so'z yodlamasdan topga olsam bo'ladi degan fikr bo'lishi mumkin. Mana shu fikr sizni shunga qo'l urmasligingizga ham olib borishi mumkin. Endi bu shunchaki taxminiy fikr, lekin baribir so'z yodlamasangiz iloji yo'q. Oson yoki qiyin har xil yo'llarini topib, so'z yodlash kerak.